Assalomu alaykum, aziz, hurmatli obunachilar, aziz aka ukalarimiz. Bizning shunday videolarimizni befarq qoldirmasdan layk bosib, kommentariyada o'z ijobiy fikrlarni qoldirgan aziz aka ukalarimiz, sizlar uchun mana bunday golland do'konimizga Xitoydan электронный motorning minisi, 300 kilogramm yuk ko'taradigan motorlarimizning eng sifatlisini olib keldik, akalar. Bemalol xarid qilishingiz mumkin. Bundan oldin sizlar bilan qisqacha обзор ni qilib o'tamiz. Xudo xohlasa, akalar, bu mini motorimizning miya motori 700 lik bo'ladi. 700 lik motor miyani eng sifatli va originali qo'yilgan. Undan tashqari, uning o'ziga mos keluvchi 32 lik akkumulyatordan 6 tasini joylab qo'yganmiz. U akkumulyatorlar bilan siz bemalol 50-60 km masofani bosib o'ta olasiz. Ramalari, bort qismlari, pol qismlari juda ham original material, qalin materialdan qilib ishlangan. Пониженный rejimlari mavjud, tumangi faralar, парковка, аварийка rejimlari установка qilib qo'yib qo'yilgan. Mana bu лобовой lari ham albatta shuning ichida bo'ladi. Боковой lar va bluetoothli magnitofon ham qo'yilgan. Undan tashqari, juda ham chiroyli, sifatli va bitta kassa qo'shib qo'yilgan. Undan tashqari, siz azizlar uchun bonus sifatida qo'shib beriladi. Mahsulot juda ham original, zo'r. Bemalol aloqaga chiqinglar, nomerlarimizni yozib qoldiramiz. Bizning mana shunday kichkina videolarimizni befarq qoldirmasdan layk, kommentariyada o'z ijobiy fikrlarni qoldirgan aka ukalarimizdan juda ham minnatdormiz va narxlarni ham o'shanga yarasha arzon qilib qo'yganmiz. O'z vaqtida sotilgan qimmatga, 3 oy, 4 oy oldin qimmatga sotilgan 11 million, 11,5 million mana bunday elektron motorimizni narxini hozirgi kunda 10 million deb belgilab qo'ydik va bemalol shu 10 milliondan ham tushirib, savdolashib olishingiz mumkin. Albatta, nomerimizni yozib qoldirganmiz. Manzilimizni aytib o'tamiz, ko'pchilik manzilimizni so'ramoqda. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Qo'qon shahri, Dang'ara tumani, Dang'ara tumani, Kalxo'l qishlog'i. Albatta, bazamiz ham shu yerda. Sizlarga bevosita bazadan to'g'ridan to'g'ri video olib joylanmoqda YouTube'ga. Bemalol YouTube ijtimoiy tarmog'ida qilib eshitsalaring, albatta, скидка bilan sizlarga доставка qilib yetkazib beramiz. Bemalol aloqaga chiqishlaring mumkin. Sog' bo'lasizlar, akalar.